Davlatimiz rahbari 12-13 may kunlari Farg'ona viloyatiga tashrifi doirasida KOICA, ya'ni Janubiy Koreya Xalqaro hamkorlik agentligi bilan birga tashkil etilgan kasb-hunarga o'qitish markazi bilan tanishgan edi. Respublika bo'yicha 4-vodiy miqyosida esa 1-markaz ilk tinglovchilariga eshiklarini ochdi. Muxbirimiz ushbu markaz faoliyatidan dasturimiz uchun lavha tayyorladi. Farg'ona shahridagi 1 gektar maydonda tashkil etilgan KOICAning kasb-hunarga o'qitish markazi 5 ta soha, ya'ni elektronika, axborot texnologiyalari, avtomobilsozlik, tikuvchilik va kosmetologiya ta'lim yo'nalishlari bo'yicha mutaxassislar tayyorlaydi. Bu yerda kasb-hunarga o'rgatish asosan KOICAning ta'lim dasturi asosida olib boriladi. Har bir yo'nalishda nazariya va amaliyot bir paytning o'zida amalga oshiriladi. Zamonaviy o'quv markaziga uskuna va jihozlar Janubiy Koreya davlatidan olib kelingan. Yildan yilga yurtimizda avtomobillar soni ortib borayotgani, bu yo'nalishdagi mutaxassislarga ham talab ortganini ko'rsatadi. Markazda avtomobillarga xizmat ko'rsatuvchi mutaxassislar ham tayyorlanadi. Bir kun davomida bir pari nazariy, 3 pari amaliy bo'ladi. Amaliyda mana ko'rib turibsizlar, tungi chiroqlarimiz bor. Tungi datchiklar bo'ladi, o'z-o'zidan yonib o'chadi. Biz o'sha datchikni ichini ochdikda, qaysi holatda ulanyapti, o'shalarni bolalarga amaliyotda o'rgatyapmiz. Simulyatorlarimiz bor. Propanli, benzinli, dizelli dvigatellarimiz bor. Simulyatorlardan bularning o'zi tayyor. Buni diagnostikadan foydalanamiz, skaner qilamiz, atlaskoplarimiz bor. Ularda programmalashtirish bor. Ularda shu jihozlar orqali tushuntiramiz. Bu jihozlar eng oxirgi zamonaviy jihozlar hisoblanadi. Ular Koreyadan keltirilgan. Koreyadan keltirilgan. Mana konditsionerga freon quyish apparatimiz bor. Avtomat korobkani yog'ini almashtirish uchun azvalda ham 4D eng oxirgi versiyalardan balansirovka, shinamontaj, bularni hammasini 6 oy davomida o'rgatamiz, hamda 2 oy praktika bo'ladi. Praktikani servislarga chiqaramiz, umumiy 8 oy o'qishadi. Bugungi kun uchun zarur bo'lgan elektronika yo'nalishidagi mutaxassislar ham ushbu markazda o'qitilmoqda. E'tiborli jihati, har bir yo'nalishdagi ta'lim jarayonlari koreyalik va mahalliy mutaxassislar hamkorligida olib borilyapti. 저는 전기과 전문가로 근무하고 있는 정재문입니다. Janubiy Koreyada aynan kasbga tayyorlash sohasida 30 yillik tajribaga egaman. Hozirda O'zbekistondagi Farg'ona kasb-hunarga o'qitish markazida elektr va elektronika yo'nalishida faoliyat yuritmoqdaman. Ushbu fakultet Janubiy Koreya Respublikasi hukumati tomonidan PLAS, ya'ni KIP avtomatika va shunga o'xshash turli xil eng zamonaviy uskunalar bilan jihozlangan. PLAS yo'nalishidan ayni vaqtda O'zbekiston sanoatida ham juda keng foydalanilmoqda. Ushbu KIP avtomatika yo'nalishimiz kelajakda nafaqat Farg'ona viloyatining sanoatiga, balki O'zbekiston sanoatidagi taraqqiyotga o'zining katta hissasini qo'shadi deb o'ylayman. Ushbu o'quv markazida xotin-qizlar ham zamonaviy kasb-hunarlardan bo'lgan kosmetologiya va tikuvchilik yo'nalishlarida o'qitilmoqda. Koreyadan kelgan mutaxassislar mazkur kasblarni o'rgatish tizimidagi zamonaviy qo'llanma va uslublardan foydalanishyapti. 한국에 오기 전부터 우즈벡 여성들이 굉장히 아름답다는 얘기는 많이 들었습니다. O'zbekistonga kelishimdan avval o'zbek ayollari juda go'zal bo'lishadi degan gaplarni ko'p eshitgan edim. Kelganimdan keyin bildimki, o'zbek ayollari nafaqat go'zal, balki bilim va zako jihatdan ham namunali ekan. Biz bu yerda kosmetologiyaning 4 ta yo'nalishi bo'yicha ayollarni o'qityapmiz. Ya'ni sartaroshlik, manikyur, pedikyur, yuz parvarishi va yuz pardozi bo'yicha saboq beryapmiz. Biz mashg'ulotlarni ham nazariy, ham amaliy olib boryapmiz. E'tiborli jihati, bu yerda farzand tarbiyasi bilan mashg'ul bo'lib yoki boshqa sabablar tufayli hunarli bo'la olmagan opa-singillarimiz va imkoniyati cheklangan ayollarga ham hunar o'rgatilmoqda. Ular bu yerda ham hunar o'rganishadi, ham stipendiya olishadi. Uzoq tumanlardan kelib ta'lim olayotganlar ko'rkam yotoqxona bilan ta'minlangan. 2 nafar farzandim bor. Shu farzandlarimni tarbiya qilib, shu paytgacha hech yerda kasb-hunar o'rganishga imkoniyat bo'lmagandi. Bu yerda yana imkoniyatlardan biri, bir joyga borib hozir xususiylarda o'qisak, pul to'lab o'qiymiz. Bu yerda hamma sharoitlar bor va stipendiya bilan ham ta'minlanyapti. Biz bundan juda ham xursandmiz. Prezidentimizga minnatdorchiligimizni bildirmoqchimiz. Ushbu muhtasham kasb-hunarga o'qitish markazining ochilish marosimida Koreya Respublikasining mamlakatimizdagi favqulodda va muxtor elchisi Kim Hee-sang, shuningdek Bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi, Koreya Xalqaro hamkorlik agentligining O'zbekistondagi ofisi vakillari, viloyat va shahar hokimligi mas'ullari, Farg'onadagi yirik Koreya kompaniyalari rahbarlari, jamoatchilik vakillari ishtirok etdilar. So'zga chiqqanlar ushbu markaz Farg'onada zamonaviy kasb-hunarga ega mutaxassislar safi ortishiga xizmat qilishini ta'kidlashdi. Aytish kerak, amaliyotga asosiy e'tibor qaratilgan ushbu o'quv markazida 1 yilda 480 nafar ishsiz fuqaroni kasbga o'qitish imkoniyati mavjud. O'quvchilar 6-8 oylik kurslarda kasbiy ta'lim olishadi. Hozirgacha mamlakatimizda bu kabi markazlar Toshkent, Samarqand
Samarqand va Shahrisabz shaharlarida bor edi. Farg'onada tashkil etilgan yangi markaz esa vodiy viloyatlari aholisiga xizmat ko'rsatadi.